Assalomu alaykum begimiz, biznesga qiziq uchra kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 8 noyabr 2022 yil. Begimizga qulupni ekib ko'rganmiz tajriba qilish uchun. Qanaqa hosil beradi, qanaqa ko'karish uchun bilish uchun. Tuvak ekkan qulupnaylarimiz solib pishib o'tibdi. Mana kuz oxiri noyabr oyida ham qulupnay pishishi mumkin ekan. Mana solib o'tibdi. Gullagan gullar ham bor, mevalar ham bor. Bu tomonda ham mana solib pishishga yaqin qizarishga keldi mana. Bu yil 12 soladigan qulupnay navi edi. Tashqarida qolganda gullab tugamay turdi, ichkariga olib kirib bo'ldi mana. Gullar ham tugib, meva solib, mevalar ham shunaqangi chiroyli holatda qizarib pishyapti. Dehqonlarga maslahat beramiz. Begomizga har qanaqa ekin eksa bo'ladi, foydasi zo'r. Bunga hech qanaqa turpoq yoki mineral o'g'it qo'shilmagan, faqat begomiz o'zi ekilgan. Natijani ko'rib turibsizlar, mana ko'karishlari ham zo'r. Meva solishi ham yaxshi. Biz qulupni ekib bo'lmaganmiz. Shunchaki qiziqishga ekib, tajriba orttirish uchun tuvak ekib bo'ldik. Xudo xolisa bahorda buni kengaytirish niyatimiz bor. Yangi suratga mevalar ham qizarishi keldi. Bu tomonda mana solib katta bo'lyapti. Mana gullari. Begomiz har qanaqa ekin uchun tabiiy o'g'it. Siz ham foydalaning va organik tabiiy oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishda ko'makchi bo'ling.